Joriy yilning o'tgan davri mobaynida Navoiy viloyatida 68 yo'l transport hodisasi sodir etildi va natijada 26 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumdi. 50 dan ortiq odam turli darajada tan jarohati oldi. Bu raqamlar har birimizni hushyorlikka chaqiradi albatta. Ammo xatirchida ota voyaga yetmagan farzandiga o'z avtomashinasini ishonib topshirgani oqibatida yo'l transport hodisasi kelib chiqdi. Avtomashina boshqarishda eng avvalo haydovchining malakasi va bu haqdagi tegishli hujjatning bo'lishi, avtoulovning sozligi va albatta ogohlik, hushyorlik zaruriy talabdir. Biroq mana bu kulrang Nexia rusumli transport vositasini boshqarib kelgan yigitchada bularning hech biri yo'q edi. Natijasi esa ko'rib turganingizdek, xullas hali yo'l qoidasini to'laqonli o'rganishga ulgurmagan, avtotransport vositasini boshqarish huquqiga ega bo'lmagan 2003-yilda tug'ilgan o'smir quvib o'tish qoidasini qo'pol ravishda buzib, boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'l chetida gaz quvuriga borib urilgan. Zarb natijasida u olgan tan jarohati darajasini esa mana bu tasvirlardan ham anglash mumkin. Afsuski, hodisa tufayli yana bir transport vositasiga ham jiddiy zarar yetdi. Bemor Mumir bizaga soat 4:30 da olib kelindi. Umumiy ahvoli hozir bizga qabul qilgan paytimizda tez tibbiy yordam tomonidan olib kelganligi uchun bizga birinchi o'rinda tez yordam ko'rsatilib, reanimatsiya bo'limiga olindi. Hozirgi ahvolda arterial qon bosimlari, pulslari normal holatda, reanimatsiyaning chora-tadbirlari ko'rilmoqda. Bu voqea o'smir ko'nglini o'ksitgisi kelmay, unga mashina kalitini tutqazayotgan kattalarni hushyor torttirishi lozim albatta.